Скамейка запасных. Запасной o'yinchilar o'tirib tomosha qilishadi. Boshqa o'yinchilar o'ynaydigan основной o'yinchilar. Do'stlar, bizni hayotimiz ham ko'pincha shunaqa bo'lib qolgan. Biz o'tiramizda, boshqalarning hayotini tomosha qilib o'tiramiz. Undan ko'ra o'rnimizdan turaylik, sassiq ko'rpani ichidan chiqaylikda. Ey, o'zimizni hayotimizni yaxshilab quraylik, zo'r qilib. Do'stlar, ariqlamasak, kelib хотя бы yarim круг, yarim круг yugurmasak, bizni hayotimiz o'zgarmaydi. Birov kelib turib o'zgartirib qo'ymaydi bizni hayotimizni. Osmondan tushib qolmaydi yangi hayot biz uchun. O'sha kichkina kichkina кирпичик за кирпичиком deganlaridek o'zgartirish kerak, do'stlar.